Assalomu alaykum. Humoyun Usta.uz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, musofirda yurgan aka-ukalar, yurtdoshlar, sog'misizlar, salomatmisizlar aziz yurtdoshlar. Xudo xohlasa biz yana navbatdagi o'z ishimizni nihoyasiga yetkazdik. Albatta yana bir fayzli xonadonga chiroyli qilib uzum so'kchak, ya'ni uzum tok o'rnashtirdik. Akalarimiz o'zlari musofir yurtda yurishib, bizning kanalimizni ko'rishib, muntazam ravishda kuzatishib, albatta bizga aloqaga chiqishib, xudo xohlasa zakaz qilishganda, mana kelib o'zimiz kelib o'lchab ketib, hovlilariga chiroyli qilib xonadonlariga uzum so'kchaklarini o'rnatib berdik. Albatta videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring aziz yurtdoshlar. Bu o'rnatgan uzum so'kchagimiz bo'yicha albatta ma'lumot berib o'tamiz. Qanaqangi materiallardan tayyorladik. Uzum so'kchagimiz kvadrat metri necha puldan yasab olib kelib o'rnashtirib berdik. Xudo xohlasa chiroyli qilib shu xonadoniga, hovlisiga uzum tok, so'kchak, naves qildirish maqsadida yurgan yurtdoshlarimizga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, bu so'kchagimiz eniga 6 metr, mana shu uzunasiga 13 metr razmerda bo'ldi. Bir tomoni mana ko'rishlaring mumkin. Mana shu shifrni qoshiga tushdi. Uzun qilib mana profil qo'yib, yuk tushganda ham общий birday tushini hisobiga va shuni ustiga firmalar terib chiqqanmiz va bu tarafiga ana xori to'qib, ustunlari 76 lik, 107 lik turbada bo'ldi. Shu 10 lik gilatga deyishilgan burchak gullarini qo'yib, chiroyli qilib uzum so'kchakni ishlab berganmiz. Endi hurmatli yurtdoshlar, bu uzum so'kchagimizni har bir xonasi albatta ahamiyat berasizlar. Juda ko'p yurtdoshlarimiz bu uzum so'kchaklar narxini so'rashadi. 150 ming so'mdan 250 ming so'mgacha deb narx aytamiz. E'tibor bilan videoni ko'rsalaring, tushunarli qilib ma'lumotlarni berib o'tamiz. Uzum so'kchagimiz turbadan yasalsa, hurmatli yurtdoshlar, 150 ming so'mdan 180 ming so'mgacha yasab beryapmiz hozirgi kunda va 200 ming so'mdan 250 ming so'mgacha profilli so'kchaklarimizni yasab beryapmiz. Endi 150 ming so'mligi qanaqa, 180 ming so'mligi qanaqa deb savol beradigan yurtdoshlarimizga mana shu har bir mana firmani orasi, hurmatli yurtdoshlar, 1.27 sm danga tushgan. Mana shu so'kchagimiz 13 metr bo'lsa, turbalarini hisobini chiqarib olganda 1.27 sm danga to'g'ri kelgan. Endi mana shu firmalarni 1.80 ga yoki 2 ga, 2 metrga qo'yib chiqilsa, shu temir mahsulotidan ancha foyda qilinadi. Shuni hisobiga kvadrat metrini arzonroq 150 ming, 160 mingdan yasab berish mumkin. Endi bu to'qilgan firmalarimiz, hurmatli yurtdoshlar, polni hammasi xorisiyu mana shu 6 metrli firmalari 25 lik 1.7 lik stenali firmadan bo'lgan, turbadan to'qilgan va har 1 metrga mana armaturadan palichka qo'yib, o'rtasiga 10 lik gilatkida prut teshilgan. Albatta esgullarni qo'yib, chiroyli qilib qalin materiallardan foydalanib ishlab berganmiz. Va endi akamiz xonadon egalari zakaz qilishgan. Mana shu kun tushadigan tomonni, albatta uyga oftob tushmasligini hisobiga mana shu 3 qatariga profil tortib bering usta deyishganda, tunuka qatirishib chiroyli qilib navis holatda qilib foydalanishar ekan. Bu yeriga profil tortib berdik va mana 50 sm ga 12 lik armaturadan tortib, mana to'g'ri qilib tortib, chiroyli qilib bitkazib berganmiz. Endi bu uzum so'kchagimiz, hurmatli yurtdoshlar, 1 kvadrat metri 170 ming so'mdan olib kelib o'rnatdik. 14 million 200 ming so'm bo'ldi va mana 800 ming so'm mana shu uzum so'kchakka kelajakda uzum chiqqanda uzum hamtak qilgani va uzumni chiroyli qilib tortib baylab yurgani mana shot siqib berilgan. Ikkalasi birga bo'lib uzum so'kchagimiz общий dostavka ustanovkasi ichida 15 million so'mga olib kelib o'rnashtirib berdik. Endi bemalol aziz yurtdoshlar aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa vodiy bo'ylab, vodiyni qayerdan zakaz qilinsa, aytilgan manzilga kelishilgan holda chiroyli qilib yasab, tayyorlab olib borib, ustanovkalarni qilib beramiz. Aziz yurtdoshlar, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishlarimiz yoqsa bittadan like bosib,
Videolarimiz kengroq tarqalishi uchun oshna og'ayni do'stlar gruppalariga podelitsiya qilib qo'yishni unutmaysizlar. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat.